Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Karantin va cheklov tadbirlari davomida axborot va ommaviy kommunikatsiyalar shtabiga mehnat muvozaza qilishga oid qator savollar kelib tushmoqda. Ushbu savollarga O'zbekiston Respublikasi Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi batafsil javob beradi. Avvalambor mehnat muvozaza qilish tushunchasiga izoh bersam. Mehnatni muhofaza qilish bu mehnat jarayonida insonning xavfsizligini, hayoti va sog'ligi, ish qobiliyati saqlanishini ta'minlashga oid huquqiy, ijtimoiy, iqtisodiy, tashkiliy, texnikaviy, sanitariya, gigiyena, davolash, profilaktika, reabilitatsiya tadbirlari va vositalari tizimidan iborat. Mazkur tushunchaga e'tibor qaratgan bo'lsalaringiz, mehnatni muhofaza qilish sanitariya, gigiyena tadbirlarini ham qamrab olgan. Mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 23-chi moddasida ish beruvchi har bir ish o'rnida mehnat sharoitlarini, mehnatni muhofaza qilish qonun hujjatlari talablariga muvofiq bo'lishini, shu jumladan sanitariya va gigiyena talablarini ham ta'minlashi shartligi belgilangan. Endi fuqarolarimizdan tushgan savollarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, birinchi savol: korxona rahbariman. Korxonamizda 100 dan ortiq odam ishlardi. Bugungi kunda 60 ga yaqin odam ishlamoqda. Barcha xodimlarimizni tana haroratini o'lchab, ishga ruxsat bermoqdamiz. Niqob va zararsizlantiruvchi vositalar bilan ta'minladik. Mehnat xavfsizligini ta'minlashda yana nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak? Juda o'rinli savol. Mehnat muhofaza qilish to'g'risida qonunning 18-chi moddasiga asosan mehnat sharoitlari noqulay ishlarda band bo'lgan xodimlar belgilangan normalar bo'yicha maxsus kiyim-bosh, maxsus poyabzal, shaxsiy himoya vositalari bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. Ikkinchidan, ish beruvchi o'z mablag'lari hisobidan mazkur himoya vositalari va maxsus kiyimlarni saqlash, yuvish, tozalash, ta'mirlash, dezinfeksiya qilish va zararsizlantirib turish ishlarini amalga oshirib turishi lozim. Uchinchidan, aytadigan bo'lsak, ayrim maxsus kiyimlar va himoya vositalari borki, ularni mana shu ish jarayonida, ayniqsa mana shu smenali ishlar davomida bir necha ishchi foydalanishi mumkin. Mana shunaqangi himoya vositalari, misol qilib aytadigan bo'lsak, bu dezinfektorik perchatkalar bor, qo'lqoplar, dezinfektorik kalishlar, rezina fartuk, himoyalovchi shlemlar, mana bu shlangda protogazlar bor. Mana shu himoya vositalaridan smena davomida foydalangandan keyin albatta ularni mana shu belgilangan tartibda dezinfeksiya, zararsizlantirish ishlarini amalga oshirish lozim. Navbatdagi savol: jamoamiz katta, ko'pchilik ishlaydi. Hammamiz uyimizga qatnaymiz. Uydagilar mendan xavotir. Nimagaki ishxonangda ko'pchilik ishlaysizlar deydi. Lekin men ishlashni xohlayman. Bu savolga javob beradigan bo'lsak, ishxonada ishlovchilar ko'p bo'lsa, albatta risk, ya'ni xavf ham shuncha yuqori bo'lish ehtimoli bor. Eng asosisi, davlat sanitariya nazorati organlari hamda epidemiyaga qarshi kurashishga jalb etilgan boshqa idoralarning, mana shu davlat idoralarining talablariga rioya etish bugungi kunda hammamizning burchimiz. Mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 23-chi moddasida mehnat sharoitlari to'g'risida, shu jumladan kasb kasalliklari va boshqa kasalliklar mavjudligi yoki xavfi borligi to'g'risida xodimlarni o'z vaqtida xabardor etib turish ish beruvchining zimmasiga yuklangan. Shuning uchun qaysi bir xodimda kasallik alomatlari paydo bo'lganligi to'g'risida nafaqat ish beruvchi xodimlar, balki xodimlar ham o'zi, hamkasblari va oila a'zolari to'g'risida ish beruvchini xabardor etib turishi
bugünkü kunda juda ham muhim deb hisoblaymiz. Navbatdagi savol. Kadrlar bo'limi boshlig'i bo'lib ishlayman. Epidemiyaga qarshi kurashish qoidalari talablarini tashkilotimizda qaysi hujjatlarda aks ettirilishi maqsadga muvofiq bo'ladi? Ushbu savolga javob beradigan bo'lsak, sanitariya va epidemiyaga qarshi kurash qoidalari talablarini tashkilotning ichki mehnat tartib qoidalarida aks ettirsak ham bo'ladi, hamda mehnatni muhofaza qilishga oid, ya'ni mana bu kasb lavozimlar bo'yicha yo'riqnomalar bor, mazkur yo'riqnomalarda ham aks ettirilishi mumkin. Eng muhimi, har bir xodim uning mazmun mohiyati, albatta uning oqibati albatta tushuntirilishi lozim. Hamda mazkur talablarga rioya etilishi ustidan ish beruvchilar tomonidan nazorat o'rnatilishi kerak. Navbatdagi savolga o'tadigan bo'lsak, bosh hisobchi bo'lib ishlayman. Korxonamizda koronavirus infeksiyasini oldini olishga qaratilgan tadbirlar, niqob, antiseptik vositalar va xodimlar uchun issiq ovqatlar tayyorlash, xodimlarni ishga olib kelish va ishdan olib ketish uchun qilingan xarajatlarni qonuniy rasmiylashtirishda qanday tavsiyalar berasiz? Javob beradigan bo'lsak, albatta bugungi kunda yuqorida aytib o'tilgan tadbirlar juda muhim va ular xodimlarning mehnatini muhofaza qilishga qaratilgan. Buning uchun Mehnat kodeksining 216 moddasini asos qilib olishingiz mumkin. Ushbu modda talablariga muvofiq mehnatni muhofaza qilish tadbirlarini o'tkazish uchun mablag'lar, zarur materiallar ajratilishi hamda ulardan foydalanishi jamoat shartnomalarida, agarda ular tuzilmagan bo'lsa, ish beruvchi bilan boshlang'ich kasaba uyushmasi tashkiloti yoki xodimlarning boshqa vakillik organlar o'rtasidagi kelishuvda aks ettirilishi maqsadiga muvofiq bo'ladi. Navbatdagi savol. Men qurilish tashkilotida elektr payvandlovchi bo'lib ishlayman. Karantin sababli ishchi kuchi yetishmayapti. Rahbarlar menga ishing kam deb boshqa ishlardan buyurishyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Ushbu savolga javob beradigan bo'lsak, qaysi ishlarni buyurayotganligi batafsil yozibdi, lekin ish beruvchi albatta sizni ish bilan ta'minlashga harakat qilayotganligi aniq ko'rinib turibdi. Mehnat kodeksining 95-chi moddasiga asosan ish beruvchining tashabbusi bilan vaqtincha ishlab chiqarish zarurati yoki bekor turib qolinishi munosabati bilan xodimning uni roziligisiz vaqtincha boshqa ishga o'tkazishga yo'l qo'yiladi. Lekin bunday holda xodim sog'lig'iga to'g'ri kelmaydigan boshqa ishga o'tkazilishi mumkin emas. Buni e'tiborga olish kerak, bu muhim jihat. Xodim vaqtincha boshqa o'tkazilgan davrda unga bajarilgan ishiga qarab, lekin avvalgi o'rtacha ish haqidan kam bo'lmagan miqdorda ish haqi to'lanadi. Yana bir eng muhim jihati, albatta ish joyi o'zgarganda yoki ish xarakteri o'zgarganda albatta mehnatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonun hujjatlarining talablariga asosan o'sha bajarayotgan ishi bo'yicha xavfsiz mehnat usullariga o'rgatilishi lozim. Mehnatni muhofaza qilish bo'yicha yo'l-yo'riqlardan o'tkazib, bilimi sinovdan o'tkazilgandan so'ng ishga qo'yilishga ruxsat etilishi lozim. Hurmatli yurtdoshlar, karantin va cheklov tadbirlari davrida bandlik va mehnat munosabatlariga oid har bir muammoli yoki bahsli holat yuzasidan bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining 200-06-00 raqamli ishonch telefoniga, mehnat bot telegram kanaliga yoki dmi.mehnat.uz
saytiga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'lingiz.